30 may Xitay Savdo Ministerligi xabar bayonotchisi Gaofeng muxbirlar so'ragan Xitay taraf Amerikaga serak to'pa eksport qilishni cheklamoqchimi degan savoliga javoban, agar har qanday davlat Xitoyning eksport qilgan serak to'pa orqali ishlab chiqargan mahsulotlar bilan Xitoyning taraqqiyotiga to'sqinlik qilmoqchi bo'ladi ekan, uni qabul qilish tez degan. Dastlabda Xitoy hukumat taratqullari Xi Jinpingning Jiangxidagi serak to'pi bazasini ko'zdan kechirganligini kuchab e'lon qildi. Ondan Xalq gazetida e'lon qilingan bir maqolada Xitoyning embargoga qarshi turish iqtidoriga sal qaramaslik. Agar Amerika Xitoy eksport qilgan serak to'pi orqali Xitoyning taraqqiyotini to'saydi ekan, Xitoy hargiz ma'qul ko'rmaydi, dedi. 2010-yili Xitoy Yaponiya bilan orol talishib, munosabati jiriklashganda Yaponiyaga serak to'pini cheklash orqali besim qilgan. Serak to'pi bo'lsa 17 xil ximiyaviy elementning birikmasi bo'lib, to'liq ismi serak to'pa metali yoki serak to'pa elementi deb ataladi. U asosligi davlat mudofaasi, mexanika, elektron, neft, ximiyaviy sanoat, china, to'qimachilik, xurumchilik qatorliq har qaysi sohalarda keng ishlatiladi. Serak to'pini qo'shimcha material sifatida intayin oz miqdorda po'lat va ranglik metal mahsulotlarining xom materialiga qetivatganda po'lat materiallarining chidamchanligini ko'rinarli oshirib, chirishdan saqlaydi. Xitoyning serak to'pa zapas miqdori dunyo umumiy miqdorining 37%ni egallaydi. Xalqarada 90% serak to'pa Xitoydan eksport qilinadi. Xitoydan boshqa serak to'pa manbasi mol Amerika, Kanada, Avstraliya qatorliq davlatlar bo'lsa, o'zidikini qazmay Xitoydan arzon bahoda import qiladi. Amerika import qilgan serak to'pining 80%ni Xitoydan keladi. Yaqinda 5 burchaklik bino Amerikaning serak to'pida Xitoyga beqinish vaziyatini o'zgartirishga taklif berdi. Amerika, Avstraliya şirketleri serak to'pa pishiqlab ishlash loyihasi imzolashdi. Bu haqda Amerika Indiana Bümaryam Universiteti Amerika Davlat Mudofaasi sobiq mutaxassisi, siyosat darsi muavin professori Egin Goliz mundaq dedi. Amerika Xitoy savdo urushi davomlashsa, Xitoy haqiqatan serak to'pini peshki sifatida qo'llanishi, hatto Amerikaga eksport qilishni butunlay cheklashi mumkin. Biroq bu Amerikaga cho'ng ta'sir ko'rsatadiganligidan derak bermaydi. Xitoyning mamlakat ichidagi serak tuproq sohasini kontrol qilishi bakmi tas. Xitoyda qonunsiz kon ichish va eksport qilish ishlari avj olgan. Shundaqla hukumat kontrolidan qutulib, Amerikaga mal ta'minligidek tijorat yo'li nurg'un. Undan boshqa Xitoyning serak to'pa eksportining zo'r bir qismi mahsulot shaklida bo'lib, Xitoy serak to'pini butunlay cheklamoqchi bo'ladi ekan, generator qatorliq mexanik mashinalarni mu cheklashi kerak bo'ladi. Xitoyning serak to'pa qizish va pishiqlab ishlash texnikasi xalqarodagi ilg'or saviyaga yetmaydi. Xitoy asosligi tuvan bahoga tayinib bozor egallaydi. Amerika bo'lsa boshqa manbalar orqaliqmi ehtiyojini qamday oladi. Amerika hech qanday tadbir qo'llanmagan taqdirdimi bozorning elastikiligi Xitoyni maqsadiga yetkazmaydi. Garchi 5 burchaklik bino Xitoyning serak to'pi strategiyasidan ortiqcha ansirab ketgan bo'lsa-mu, Amerika buni bahona qilib, Amerika milliy egilikini qo'g'dashni yana bir qitim kuchaytirishni to'liq xohlaydi, dedi.